Ramazon oyining yangi oyini kuzatmoqchi bo'lgan kishi quyosh chiqish tarafga qarab kuzatish kerakmi yoki quyosh botishgami? Qaysi vaqt kuzatish kerak? Batafsil tushuntirib bersangiz. Bismillah va salatu vassalomu ala rasulillah va ba'd. Buni quyosh botish tarafdan chiqadi. Quyosh botishdan o'sha bu Shabon oyini 29-chi kuni. Masalan 29-chi kuni quyosh botadi, itta 30 degan kuni. Oy 30 kelmay 29 bo'lsa, ittaga Ramazonning biri degani bu. O'sha 29-chi quyosh botganda, o'sha quyoshdan bir ozroq teparoqda shunday bir chiziqchalik hilol oyi ko'rinadi agar ko'rinsa. Agar u ko'rinmasa, 29da ko'rinmasa, Shabonni 30 kun qilamiz, bo'ldi. Keyin o'zi oyni ko'rsak, ko'rmasak, ittaga Ramazon degani, chunki Shabon 30 bo'ldimi, 31 kelmaydi, ittaga aniq Ramazon degani. O'zi oy ko'rinadi ko'pincha u paytda. Ko'rinmasa ham ko'rindi degani, o'zi bulut sababli yoki boshqa sababdan ko'rinmasa ham, lekin aniq Ramazon keldi degani. Biz oyni qarashligimiz, takror aytaman, qachon bo'lish kerak ekan? Shabonning 29-chi kuni quyosh botgandan keyin quyoshni orqasidan chiqadi. Quyosh botgan, chunki oy bilan quyosh o'zi aylanishda birga borib qoladi. O'sha quyosh botishi bilan oyga o'zi shu'la tushganda o'sha oyni bizga hilol nimasida bunday chiziqcha bo'lib turib ko'rinadigan holati bo'ladi. Ozroqdan keyin oy ham botib ketadi. Chunki orqa-orqa boradi-da. Ertasi kuni yana oy orqaroqda qoladi. Keyin yana orqaroqda qoladi, yana orqaroqda qoladi. Keyin o'sha 15-chi kun bo'lganda quyosh botganda oy o'zi bu yoqda bo'ladi. Ancha orqada qolib ketadi. Ya'ni aylanish jihatidan vallohu alam bo'layotgan narsa buni, agar shu aylanib nima qiladi deb tushuntirsak, xulosa shu quyosh botgan tarafdan qaralinadi 29-chi kuni kech shomda, vallohu alam.